Haykel firmasini Persil va Ariel parashoklarini yaxshi taniymiz. Lekin 95% hozirgi kunda afsuski podelkasini bozor egallab bo'lgan. Buni bir qaragangizda podelkasi va originalini ajrata olmaysiz. Ammo qachon bilamiz, qachonki avtomat kir mashinamiz ishdan chiqqandan so'ng. Lekin kompaniyaning o'zi esa bunga yechim topdi. Bu esa zamonaviy Persil. Haykel firmasiniki Eronda ishlab chiqariladi. Mana bunday ko'rinishda, yangi texnologiya, ya'ni salfetichni ko'rinishda bo'ladi. Buni afzalliklari anchagina ko'p. Bilasiz, bu ham zo'r, kukunlari ham zo'r, ammo kukunni idishiga olib alohida solib qo'yishingiz kerak. Kir mashinangiz tepasiga sochilib, to'kilib ketish ham ehtimoli bor. Endi esa buni olganingizdan keyin bir oyda bir marta esa mana bunday kolgonlarni ham ishlatishimiz kerak. Bu avtomat kir mashinamizni baraban qismini tozalaydigan chistитель kapsula hisoblanadi. Buni yaxshi bilamiz. Endi bunda hammasi bitta. Buni olmaysiz, hid beruvchi konditsioner kapsulalar olmaysiz, bitta shuni ishlatasiz, hammasi hal bo'ladi. Ya'ni bu zamonaviy Persil uchtasi birda. Ishlatish jihatining eng afzalini aytib o'taymi? Ichida esa 30 dona mana shunday ko'rinishdagi kapsulasi bo'ladi. Buni birgalikda xuddi barabanga solasiz kiringiz bilan birga, ham kiringiz top-toza bo'ladi va eng asosiysi yuqoridagi salfetka qismi esa qo'shimcha soch pochlarni yig'ishtirib chiqadi. Bunisi zo'r. Zamonaviy Persil bilan yanada ishimiz oson.